darvozalar ochilsin ehtirom ko'rsatilsin odkb Qozog'istondagi <imle> namoyishlar qisqa vaqt ichida jiddiy tus oldi bu voqealar butun dunyoda rezonans uyg'otmoqda to'qayev kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotidan yordam so'ragani ko'pchiligingizga yaxshi ma'lum я ya, сегодня обратился к главам государств одкб оказать помощь казахстану в преодолении этой террористической угрозы bunga javoban tashkilot qozog'istonga tinchlikparvar kuchlarini kiritdi xo'sh kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti qanday tashkilot uning vazifasi nimalardan iborat bugun ana shular haqida gaplashamiz qalampir studiyasida qamariddin shayx kollektiv xavfsizlik to'g'risidagi shartnoma bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yil o'n beshinchi may kuni toshkentda qozog'iston qirg'iziston tojikiston armaniston va rossiya davlatlari rahbarlari ishtirokida imzolangan kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo davlatlar joylashgan mintaqalarda tinchlik va barqarorlikni xalqaro va mintaqaviy xavfsizlikni mustahkamlash ushbu davlatlar mustaqilligi hududiy yaxlitligi va suverenitetini e'tibor qiling suverenitetini kollektivlik asosida himoya qilish shiori bilan sssr parchalangach asosan rossiyaning tashabbuskorligida tuzilgan xalqaro mintaqaviy harbiy siyosiy tashkilot ushbu tashkilotning oliy organi kollektiv xavfsizlik kengashi sanalib ushbu kengash tashkilotning bosh kotibini tayinlaydi 1993 yilda ozarbayjon gruziya va belarus tashkilotga a'zo bo'lgan kollektiv xavfsizlik tashkiloti shartnomasi 1994 yil 20 apreldan boshlab kuchga kirdi imzolangan shartnoma 5 yilga mo'ljallangan bo'lib uni uzaytirish ham mumkin edi 1999 yilda ozarbayjon gruziya va o'zbekiston birinchilardan bo'lib shartnomani uzaytirishdan bosh tortdi va kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti a'zoligidan chiqdi biroq oradan yana 7 yil o'tib aynan 2007 yilda o'tkaziladigan o'zbekiston respublikasi prezidenti saylovi oldidan 2006 ming oltinchi yilda o'zbekiston tashkilotga yana qo'shildi tashkilot nizomiga ko'ra xalqaro va mintaqaviy xavfsizlik hamda osoyishtalikni unga a'zo bo'lgan davlatlarning mustaqilligini hududiy daxlsizligini hamda suverenitetini himoya qiladi rasmiy ma'lumotlarga ko'ra kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti yagona harbiy siyosiy ittifoq sifatida e'tibor qiling yagona harbiy siyosiy ittifoq sifatida hech qachon harbiy amaliyotlarga qatnashmagan agar tashkilotga a'zo birorta davlatga biror bir boshqa davlat tomonidan tajovuz qilinsa bunday harakat shartnomaga a'zo barcha davlatlarga qarshi uyushtirilgan tajovuz sifatida qabul qilinadi shartnomaga a'zo davlatlarning birortasiga tajovuz uyushtirilgan holda barcha boshqa a'zo davlatlar ushbu davlatga zaruriy yordam shu jumladan harbiy yordam ham ko'rsatadilar ikki ming to'qqizinchi yil to'rtinchi fevral kuni moskvada kollektiv xavfsizlik kengashining sessiyasi bo'lib o'tdi unda a'zo davlat rahbarlari qatnashib kollektiv tezkor harakat kuchlarini yaratishni kelishib oldi imzolangan hujjatga ko'ra ushbu kuchlar harbiy tajovuzni qaytarish xalqaro terrorizm va ekstremizm transmilliy uyushgan jinoyatchilik narkotik moddalarning noqonuniy aylanishiga qarshi kurashish bo'yicha maxsus operatsiyalarni o'tkazishi belgilandi 2010 ming yilning yozida markaziy osiyo mintaqasida aynan qirg'izistonda o'zbek qirg'iz mojarosi ortidan fuqarolar urushi boshlanib ketdi mamlakat prezidenti ro'za o'tinboyeva rossiya federatsiyasining prezidenti dmitriy Medvedevdan yordam so'radi bunga javoban qirg'izistonga kollektiv tezkor harakat kuchlari bo'linmalari kiritildi fuqarolar urushi tezda tashqi kuchlar yordami bilan bostirildi 2012 yil islom karimov rahbarligidagi o'zbekiston kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotidan yana chiqib ketdi 2020 ming yilning sentyabr oyida qorabog'da ozarbayjon va armaniston o'rtasida harbiy harakatlar boshlandi armaniston kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo edi qorabog' urushida armaniston mag'lub bo'la boshlagach bosh vazir nikol pashinyan kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotidan yani, ham to'g'riroq aytadigan bo'lsak janob putindan yordam so'radi biroq bu chaqiriq javobsiz qoldirildi nega deysizmi agar ushbu urushga kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti aralashganda birinchidan shubhasiz ozarbayjon va turkiya bilan qardosh bo'lgan qirg'iziston va qozog'iston munosabatlariga dars ketardi ikkinchidan rossiya ozarbayjon urushiga kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotini kiritish o't bilan o'ynashish ekanini yaxshi bilardi chunki agar ishga kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti aralashsa ozarbayjonni qo'llayotgan turkiya va isroil ortidan qorabog'ga mutlaqo nato kuchlari ham kirib keladi rossiya esa bunga ko'z yuma olmasdi to'qayevning murojaati kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti tomonidan mamnuniyat bilan qabul qilindi va unga hozir javoblik bilan munosabatda bo'lindi oqibatda qozog'iston respublikasining milliy xavfsizligi va suverenitetiga xususan tashqi aralashuv natijasida yuzaga kelgan tahdidni hisobga olib tashkilot kollektiv xavfsizlik kengashi kollektiv xavfsizlik shartnomasining 4 moddasiga muvofiq ushbu mamlakatdagi vaziyatni barqarorlashtirish va normallashtirish maqsadida kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotining kollektiv tinchlikparvar kuchlarini cheklangan muddatga qozog'iston respublikasiga yuborishga qaror qilindi kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotining tinchlikparvar kuchlari qozog'istonga yuborilishi ortidan voqealarni diqqat bilan kuzatib kelayotgan ekspertlar oyoqqa turdi xususan rossiyalik siyosatchi leonid gozman o'z blokida shunday deydi chet el qo'shinlarini o'z xalqiga qarshi kurashga taklif qilish nazarimda vatanga xiyonatdir men o'zimiz haqimizda gapiraman qozog'istondagi norozilik namoyishlarini bostirishda vatandoshlarimizning ishtiroki biz uchun qanday oqibatlarga olib keladi birinchidan qozog'istondagi norozilik namoyishlari rossiyaga hech qanday xavf tug'dirmaydi balki hozirgi hukmdorlarimiz uchun tahdid solishi mumkin ikkinchidan bizning askarlarimiz u yerda bosqinchi sifatida ko'riladi demak ular o'sha yerda halok bo'lishi mumkin chunki qozog'istonliklar qarshilik ko'rsatadi uchinchidan qozog'iston harbiylarining bir qismi qarshilik ko'rsatish tarafiga o'tib ketadi to'rtinchidan bizning askarlar hatto javob o'qlari uzib bo'lsada odamlarni o'ldiradi 5-dan, qozog'istonda bo'layotgan voqealardan cho'chigan rahbariyatimiz ichki siyosatni qattiqlashtiradi markaziy yevroosiyo tadqiqotlar jamiyati asoschisi jen murtazashvili o'z twitter sahifasida qozog'istondagi vaziyat yuzasidan shunday e fikr bildirdi qozog'istonning tabiiy resurslari hamda iqtisodiy islohotlarni qabul qilishi unga mintaqadagi kuchli iqtisodiyotga ega bo'lish imkonini berdi mamlakatning kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotini yordamga chorlashi mintaqa lideri sifatidagi qudratiga putur yetkazadi e'tibor qiling bu o'rinda murtazashvili o'zbekiston haqida ham so'z ochgan u shunday dedi o'zbekistonda tashkilotdan tashqari mamlakat sifatida liderlik rolini egallash imkoni mavjud siz ham kuzatib boryapsizki xavfsizlik kuchlarining olmota markazida qurolli harakatlari tasvirga olingan videolar tarqalmoqda ular namoyishlarni qattiq qattiqqo'llik bilan bostirmoqda ma'lumotlarga ko'ra amaliyot yakunlangach kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotining barcha qo'shinlari mamlakatdan chiqib ketadi kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti tinchlikparvar kuchlari qozog'istonning qaysi shaharlarida joylashtirilishi ularning qayerda zarurligiga bog'liq tinchlikparvar kuchlar soni ikki yarim mingga yaqin bo'ladi kerak bo'lsa kuchaytiriladi so'nggi ma'lumotlarga ko'ra kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti doirasida rossiya uch ming nafar belarus besh yuz nafar tojikiston ikki yuz nafar qirg'iziston yuz ellik nafar armaniston esa yuz nafar askarini qozog'istondagi namoyishlarni tinchlantirish uchun kiritmoqda ayni vaqtda xalqaro siyosatchilar to'qayevning kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotini mamlakatga taklif qilishi bilan bog'liq masalani muhokama qilmoqda ekspertlar qozog'istonning kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotining 5000 ming kishilik askariga ehtiyoji bormidi degan savolni o'rtaga tashlamoqda ma'lumotlarga ko'ra qozog'iston dunyo mamlakatlarining harbiy salohiyati bo'yicha reytingda bir yuz qirq mamlakat ichida oltmish birinchi o'rinda turibdi ayni vaqtda mamlakat qurolli kuchlarida xizmat qilayotgan harbiylar bir yuz oltmish yetti ming nafarni tashkil etadi shundan bir ming nafari faol mehnat layoqatiga ega eng qizig'i shundaki kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo va bugun qozog'istonga kirgan mamlakatlarning aksariyati harbiy salohiyat bo'yicha qozog'istondan ancha ortdi. masalan armaniston 100 o'rinda tojikiston 99 to'qqizinchi o'rinda qirg'iziston esa 93 uchinchi o'rinda turibdi belarus esa reytingda 50 o'rinni band etgan rossiya esa tabiiyki 2 o'rinda turibdi o'zbekiston ushbu reytingning 51 birinchi o'rinini egallagan xulosa qilib aytganda qozog'iston o'z vaqtida kerakli choralarni ko'rganida bugungidek bosqinchilarning har aytganiga bosh egishga qulluq qilishga va boshqa mamlakat harbiylarining qozoq zaminida o't ochishiga ehtiyoj qolmas edi odkb yoki kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti allaqachon qozog'istonda va voqealar va rivojini biz kelgusi dasturlarimizda birgalikda muhokama qilamiz salomat bo'ling